Arzan kvartira so'roqlar uchun yurtdoshlar. Assalomu alaykum avvalambor. Shumbalani yanındamız. Stadion bu yan tərəfimizdə, bu yanda Shumbala ilə yaxınlar görüşlərinizz mümkün. 4 etaj domu, 4-cü etajında satuda 2 xanalı kvartiramız var. Faydalanmaq zor, Urdu, Daritala hamma yerə yaxın bo'ladi yaxınlar. Shundan kasb chiqsangizlar, Urdu Daritala chiqasizlar. Kerak bo'lsa пешком chiqsangizlar 5 minutda Urduni əlinə çıxasizlar, Daritalani əlinə tutasizlar. Bir yerdə görüb çıxamız, lan sən taqat qoyma. Get. Yaxınlar gəlinglər. Bismillahirrahmanirrahim deb giraveramiz. Girgandan Г-образный koridor, bu yanda санузел, bu yanda kuxnyamiz. Hozirda ijarachi o'tiribdi bu yerda 2,5 million so'm berib o'tiribdilar. 100% garantiya gap turib tekshirsangizlar ham bo'ladi. Hozir biz обзор imizni xonalarimizdan boshlaymiz. Xonamizni razmeri 560 310 bo'ladi. Открытый balkonuna ega, aynan tenda radiatorlarimiz, o'xtoklarimiz ham baland bo'ladi yurtdoshlar. Oyoq tendagi jihozlar qoladi. Bu yonimiz спальня miz. Спальня miz razmeri 2,5 560 bo'ladi. Bu oynamiz ham yo'l tarafga qaram bo'ladi yaqinlar. Aytib o'tganimizdek, открытый balkonuna ega. Joyimizda котёл lar ham bor. Avvalgi котёл dan turibdi. Remonti endi средний dan minniroq desak ham bo'ladi, lekin ijarachi 2,5 million so'm berib o'tiribdi, 100%. Котёл imiz санузел imizda joylashgan bo'ladi yurtdoshlar. Suv, свет, gazdan muammo yo'q, shuni ham aytib o'taylik. Bu yonimiz yana kuxnyamiz. Kuxnyamiz ham o'rtacha состояние da bo'ladi yaqinlar. Мойка lari, gaz plitalari bor endi, нормальный o'rtacha состояние da. Yuvib supurib bersa нормальный joy bo'ladi. Ishlatib bersangizlar ham bo'ladi, lekin daromad kirib turibdi. Menimcha ehtiyoj yo'q deb o'ylayman u narsaga. Bahosina keladigan bo'lsak 325 million so'm ustida kelishib beramiz. Dokumentlar 100% taq, danishdan taratinglar, sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar.